Mukbang qilamiz tovuqda oyog'ini. TikTokda bitta qiz bor, tovuqda oyog'ini yeb primoy efir qilib o'tiradi. U qizda tovuqni oyog'i shunaqangi sariq rangda. Doim ko'rardimda, nimaga sariq? Chunki normal tovuqni naqasi terisi sariq bo'lmaydi-ku. U qiz Vyetnamli, o'zbek emas. Vyetnamli bo'lgani uchun nima deyotganiga umuman tushunmayman. Ora-orada koreyscha gapiradi, lekin unaqa ko'p gapirmaydi. Lekin hayron bo'lardim. Yemagan narsangizni ta'mi qanaqa deb o'ylaysizmi siz ham? Mana qanaqa bo'larkin ta'mi, sariqligiga, juda chiroyli yeb o'tiradi. Ta'mini tatib ko'raman dedim. Keyin men bu filtrda ham o'sha qiz ishlatib o'tiradi. Qiz ham emas, opa bo'lsa kerak, chunki men bu filtrda qaranglar, men bu darajada chiroyli qiz emasman, bu darajada yosh qizcha emasman. Filtr bu, filtr. Bismillahirrohmanirrohim. Men koreyskiy stilda tovuqda oyog'ini yeganman, lekin unchalik achchiq bo'lgani uchun hozir yeyolmayotgandim. Jig'ildonimni qaynatayotgandim. Buni xudo xolasa achchiq bo'lmasa yeb ko'ramiz. Xo'jayinim uxlayaptilar. Tirnog'i ham bor ekan ichida. Rolton hidi kelyapti. Tirnog'i bor ekan, eshitchincha. Ko'rinyaptimi? Yoqimli achchiq ekan. O achchiq emas, yoqimli achchiq.